Hozir chiroyli вешалка lariga 30 yillik kurtkalarni inson Специально ilama. Ko'rsat. Chiroyli kurtkam bor. Чего? Necha yil bo'lgan bu kurtkaga? Mana. Ana, buvijon ko'rib hozir xursand bo'lib ketadilar. Конечно, adam xursand bo'ladi. Mana man, adam bugun menga nima подарка qildilar? Adam bugun menga zo'r narsa подарка qildilar. Nimaga? Chunki qizlari judayam narsalarni ayiydi, boshqa qiladi. Вот, hozir shuni chiroyli garderobga ilamiz. Adam menga bugun judayam zo'r narsa подарка qildilar, qizlar. Yaxshiyam adalarimiz bor. Bu kurtkani kiyasizmi, ojon? Kiyaman kuzda. Qachon kiygansiz? Вот Man специально kiyib chiqaman. 9 yil bo'lgan bo'lsa, kelin bo'lganimga hali Endi bilmadim. kiyaman, auditoriyamga kiyib chiqaman. Chiroyli, чётки, bunga oyog'imga narsalar olamanda, вообще bo'lib kiyaman. A, anu paltongiz qani? Yelkalari Bu bechora страшный, uni kiyolmayman. Kiyimini ham xursand bo'lishadi dodajon bilan buvijon. Yo'q, mana birinchi mana shuni bismillah deb ilaman. Ana. Adamga o'xshab boyvachcha bo'lib yuring. Вот, yaxshi niyatda ildim.